Assalomu alaykum aziz obunachilarim. Mana biz Tayloqdan charxinga to'yga keldik. Bir iloj qilib topib oldik. Odamlardan so'rab-so'rab mana ancha kishi apam, Durdona apam aytdilar to'yga. Biz Toshkentdan taksida nima deydi? Birga kelib mazza qilib apoka bo'lib olganmiz. Mana endi xudo xolasa xudolikka ketyapmiz. Mana orqaga ham bor, qo'shnilar bor. Ha, qo'shnilaringiz. Mana. Mana Zaks mashinalar. Baribir O'zbekistonni to'ylarni gashti boshqacha deydimi, nima deydi? Gashti boshqacha. Ha. Ancha shuna qaysilarim. 13 yil staj Moskvada. Mana azizlarim, charxin. Mana shu damazam menimcha ayollar bor. Qaranglar qanaqa chiroyli. Smotrite, qanday krasota. Hammalasi o'tirib, olmay, uyga super. Mana mazza qilyapmiz. O'ynab, nasibsa to'yda qizdirib, davrani. Smotrite, qanday krasota. Vot O'zbekiston. Qayloqdan necha kilometr? Qanday boraman? Ana shunaqa izlarim mana videochilar. Nasib qilmasa bo'lmaydi. Shunday, shunday. Shunaqa. Super. Shubigan bo'lganda agar sizning to'yingizga bo'lsa. Nasibda. Alloh xayr qilsin. Bizga kecha qarang-da, yanga qilmadi-da. Yosh aytib-ku.